Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana shunday komfort avtobuslarda, konditsionerlari yoniq issiq kunlarimizda Qo'yliqdan davlat tomonidan qo'yilgan Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg avtobuslarimiz, Xudo xohlasa, mana vatandoshlarimiz yo'lga chiqib ketmoqda. Akalar, ekranlargacha, aka ukalar, O'zbekiston, Rossiya nomerlarini qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Nomerlarga telefon qilsanglar, ma'lumotlarni beramiz. Qaysi kun, qaysi kun qayoqqa chiqadi. Toshkent Krasnodar ham bor, Rostov, Yekaterinburg, Kazan. Bu faqat Toshkent Moskvaga ketmoqda. Mana aziz vatandoshlarimiz, Xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketyapti mana. Комфортный avtobuslarimiz mana, aka ukalar. Ko'raverasizlar mana. Opam mana Qo'qondan очки lar taqib, крутой ni yoqdi, уже mana ketdi, Xudo xohlasa. Avtobusimiz ichki holatlari mana yangi 2024 2025 yil davlat tomonidan qo'yib bergan avtobuslarimiz, akalar. Murojaat qilaverasizlar, aka ukalar, mana. Kelaverasizlar, ketaverasizlar. Zo'rmi, akaxon? Gap yo'q. Gap yo'qmi, aka? Zo'r. Qayerdan o'tirdingiz, aka? Surxondaryodan keldim. Surxondaryodan keldingiz. Hozir qayerda turibsiz? Toshkentda, Qo'yliqda. Qo'yliq, Vodiy Petaydan. Ha. Ishonchlimikan, akajon? Hozircha gap yo'q. Gap yo'q, a? Inshaalloh Sog' bo'ling. nasib bo'lsa, bu yoqda ham yaxshi bo'ladi. Gap yo'q, aka. Gap yo'q, sog' bo'ling. Mana Fayzullo, qayerga ketyapsiz, uka, endi? Shu yerdamiz. Mana shu yerdamiz? Odamlar jo'natyapmiz. Gapizda. Mana Adahamjon ham mana shu yerda ekan. Qalaysiz, Adahamjon? Siz ham ketyapsizmi? Mana akalar, 2024 2025 yilgi yangi avtobuslarimiz konditsionerlari bilan issiq kunlarda maza qilib ketasizlar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar, ukalar. Bemalol telefon qilsanglar, albatta men javob beraman. Ismim Zohidjon bo'ladi. Sog' salomat bo'linglar, ukalar.